Assalomu alaykum. Mening ismim Abror. Bu videoda sizlarga velike.ru saytdan pul yechib olib ko'rsatib o'tmoqchiman. Hozir hisobimda 231 rubl. Saytdan avval ham pul yechib olganman, pullarni o'tkazib bergan sayt ishonchli. Sizda ham internet orqali pul ishlash imkoni bo'lsa, ushbu saytni tavsiya etaman. Hozir pulni o'tkazishni boshlaymiz. Hammasi shular to'g'ri bo'lsa, o'tkazib beramiz deyapti. Menda barchasi to'g'ri. Webmoney kashalogim. Bugun yakshanba 19.06 4-5 soatlar ichida pulni o'tkazib berish kerak. Uzbekistan. Pulni o'tkazib bergandan keyin videoni davom ettirib ko'rsatib o'taman. Mana sayt pulni o'tkazib berdi. 4 soat ichida o'tkazib berdi. Istoriya. Kelgan velike nuqtaru saytidan 231 rubl. ₽21 MTS raqamga o'tkazib olgandi. Qolgan. Сайт манзили видео остида ро'yxatdan o'ting, savollar bo'lsa murojaat qiling, kelgusi videolargacha salomat bo'ling.